Man Yuqori rayondan keldim. Bu sanatoriyaga Nazarbekka. Nazarbekda dish qarashlari, ovqatlari, bog'lari, ko'rkam xonalari, shifokorlarni yaxshi qarashlari. Birodarlarim, man sanatoriyaga kelishinglarni hammanglarni intizor qilib qilaman. Nega mani yoshim 96daman. Manga shuncha tarbiya qilyaptilar, shuncha hurmat qilyaptilar. Bularga minnatdorman. Hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Bola chaqalarga boshqa Muhammad nasib aylasin. Bizni yoshga yetib yursin. Bu birodarlarim, bunday sanatoriya bo'lishiga kamdan kam yo'q qilib bo'ladi odam. Hamma sanatoriyaga borib ko'rdim man hammasini. Osoyga ham bordim, Bo'stonga ham bordim, Xumsonga ham bordim. Mana eng zo'r mana sanatoriya ekan. Zo'ri mana shu yerda ko'rdim, hamma sanatoriyalarni ko'rib, ko'rib kelib. Man minnatdor bo'ldim bulardan hammasiga. Главврач idan ham, doktorlardan ham xursand bo'lib o'tiribman mana. Xonamda borib havolanadi, kechasi ham 12da borib havolanadi, lechение beradi. Yo bo'lmasa капельница soladi, yo dori beradi, chiqib ovqatimni oldimga qo'yib ketadi. Yana dishimlarga olib, olib yurib, yetalab yuradi yana. Bularni qarasangchi bunaqa yurishini. Bunaqa joy qayerda bor? Ana, birodarlar, bilib qo'yinglar bunaqa sanatoriyani. Shifokoridan tortib главврач igacha mana shu ustolida ishlagan nanka panka uvochchalargacha hammasiga rahmatlar aytaman, minnatdorman bulardan.